hozirgi to'y tomoshalarimiz ham qilayotgan ehsonlarimiz ham nima uchun odamlar nima deydi degan narsa xalq nima deydi qudalar gapiradi kulib ketadi ustizdan qiz chiqargan odam necha kun orqasidan tovoq jo'natishi kerak qudalar nima deydi bo'lmasa hech ollohni vajhini istaydimi shu berishni ehsonmi shu olloh uchun bitta yonida masalan qo'shnisi ochligini bilib turib bir birtooq ovqat bermagan xonadon qizini orqasidan necha kun go'shtlik ovqat qilib jo'natadi nimani istaydi shu qilishdan maxluqlarni rozichiligini istaydi o'sha qizini qaynonasini rozi bo'lishini istaydi rozi bo'ladimi u roziman sizdan shuncha kun ovqat jo'natdingiz deydimi yo'q biror marta rozi bo'lmaydi bu chunki bu allohni sunnati bu maxluqlar uchun qilgandan keyin u maxluq hech qachon rozi bo'lmaydi ya'ni maxluq degan arabcha maxluq o'zbekcha maxluq emas so'kib tashlayapti domla deb o'ylaman xuddi munofiqlar namozdagi holatiga o'xshagan alloh taolo aytgani kabiagar namozga tursalar dangasa bo'lib turishadi odamlarga riyo qiladi o ya'ni odamlarga riyo qiladi qiladiollohni juda kamis deydi shuning uchun ham munofiqlarga eng og'ir namoz bomdod bilan xufton bo'lgan nima uchun og'ir ubmdod hech kim ko'rmaydida odamlar ko'rmaydi o'sha uchun borish og'ir peshin bilan asrga hamma ko'radi a namozga chiquvdik namozdan kelyapmiz namozdamiz namoz namozda nima bo'lsa ham uydan birov chaqirsa ham qur'on o'qib turguvdim shu eshitilib qoldi ovoz shunga chiquvdim nima kerak qur'on o'qib turganini o'qib turgan ekan nima kerak o'shani aytib endi bir sadaqa qilmoqchi bo'lib turgandim bir niyat kelib qoldi keyin to'xta ikki rakat namoz o'qib olay dedimda de. namoz o'qib keyin qarasam og'iz ochish vaqti bo'lib qolgan ekan bu pashanba emasmi shu ro'za tutib ham anaqa qilamiz shu ro'za tutmasam turolmayman nima unday ekanman deydida qarab o'tirsangiz hamma holat o'sha boyagi riyokorlik ustiga qurilib qolgan bo'ladi namoz o'quvchilarga vayl bo'lsin kimlar ular namozlarni yengiltanglik bilan o'qiydi ularni eng katta sifati riyo qiladigan odamlar alloh taolo kofirlarni riyo bilan sifatlagan ya'ni kofirlarni xulqida o'zi aslida kofirlar nima uchun amal qiladi olloh uchun qilmaydi chunki kofirku demak u qilgan ishi şey, hammasi riyo bilan qiladi shuning uchun ham o'sha kofirlar mo'minlarni qilgan ehsonlarini tushunmaydi ular bekordan bekorga seni otang bo'lmasa u seni tog'ang bo'lmasa nima pul beryapti senga deydi aniq bir joyda qo'parish uchun seni tarbiyalayapti bu, de bikar sen bu, sen bu, sen, sen bu deydida oже bu boshqa gap yo'q osha chunki ular tasavvur qilaolmaydi bu narsani alloh uchun degan birov begona odam begonaga bir narsa berish degan narsani tasavvur qila olmaydi yoki bersa ham nimadir maqsadda ularni asosiy nimasi kofirlarniki riyo diyorlaridan maqtanchoqlik qilib kibrlanib xo'jamko'rsinchilik uchun odamlarni a xo'jamko'rsinchilik uchun chiqqan odamlardek bo'lmanglar ollohni yo'lidan to'sadigan odamlardek bo'lmanglar degan ana o'shalarni qo'rqi nima riya annas odamlarga riyo qilish sportchilarda masalan bo'ladigan narsalar bular bitta gol urib qo'yib turib butun hamma joyga aylantirib mana ko'rib qo'ylaring meni agar o'sha şey tomoshabinlar bo'lmasa o'sha bunday şey qilib top tepmaydi u o'sha şey tomoshabinlar ha halab tursa boshqacha bo'ladi bu narsa o'sha illoki mo'min odamga birov ko'rib turibdimi ko'rgan yo'qmi uni farqi yo'q ana shu narsaga odam o'ylab fikrlasa keyin keladi bir ixlos holatiga ikkinchisi gohida riyo bo'ladi olloh uchun bo'ladi yani, amal olloh uchun bo'ladida undagi riyo unga aralashib qoladi riyo aralashib qoladi o'zi olloh uchun bo'lgan amalga masalan qur'on o'qib o'tirganda e, odamlar eshitib işte o'tirganini bilib qolsa boshqacharoq o'qiydi keyin boshqa ko'zini haligi qorlar o'qib o'qib ko'zini taki bilan qarab qo'yadiku bu yoqda turgan odamlar dod de bu ham dodbida keyin o'sha shunday odamlar olqishlashlari bir qiziq o'sha olqishlashi nimaga olqishlayapti ekan deb o'ylaysanda odam masalan ma'nosiga deydigan bo'lsangiz u bir ma'nosiga olqishlayotgan odamga ham o'xshamaydi olqishlab olqishlab bal maqtash uchun ya'ni imom ahmad va termiziy va abdu majah abu said ibn abi fadolani hadisidan chiqargan bu kishi sahobalardan bo'lgan aytadilarki rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytadilarki agar alloh taolo va oxirgilarni unda shak shubha yo'q bo'lgan kunda jamlasa bir nido qiluvchi nido qiladikikimda kim, kim agar bir amalda olloh uchun qilgan amalida shirk keltirsa ya'ni sherik qo'shib qo'ysa olloh uchun qilyapti lekin sherik ham qo'shib qo'ysa u savobini olloh aza vaajalladan boshqani huzuridan istasin chunki alloh taolo sheriklarni sherikchilikdan boyrog'idir ya'ni alloh taolo uchun xolis bo'lgan amal qabul bo'ladi masalan bir kishi bir qishloqdagi do'stini ziyorat qilaman deb ketishda bir farishta oldidan chiqadiku qayerga ketyapsan ki, hey, do'stimni ziyoratiga ketyapman faqat shu uchun chiqdingmi shu uchun boshqa bir niyating yo'qmi qishloqdan bir narsa olish yo birovga şey, ishing bordir boshqadir yo'q faqat do'stimni ziyorati uchun ana shunda ta'kidlab so'raydi farishta boshqa ing yo'qmi sendi qasding yo'q bo'lmasa bilib qo'y men ollohni senga elchisiman olloh seni kechirdi mana shu bitta xolis amali uchun do'stini ziyorati uchun alloh taolo kechirdi nima uchun bu xolis bo'lgani uchun xolis bo'lgani uchun mana shu narsada odam agar bitta amali qabul bo'lsa alloh taolo kechirar ekan gunohni kim agar qirq kun masjidga chiqib jamoatda namoz o'qisa u ikkita narsadan qutuladi deganlarku kotib baroatan baroatun minan nifaqi va baroatun minan nar nifoqdan qutulish va do'zaxdan qutulish bir kishi qo'shnisiga aytgank qirq kun agar shunday namoz o'qisang men inobaa sirimni beraman senga berasanmi rostdan degan beraman degan qirq kun masjidga chiqib namoz o'qigan qirq qirq kır birinchi kuni kelgan mani o'qidim mana masjiddagilar guvoh so'ragan besh vaqt namozni masjidda o'qidim seringni ber bu odam o'ylanib <laughs> qolgan endi u odam nifoqdan qutulish kerak degan hadisda agar haqiqatdan olloh uchun o'qilganda bu ser ber deb kelmasdida bu rasululloh shu hadisda aytgan deb o'ylanib tursa shu bermaslingni bilib betorat o'qivdim degan ekanda baribir bermaysan degan sigir beraman desa boradi de. rasululloh aytganlarku ki, masjidga kelmaydi ular agar masjidda bir narsa tarqatilyapti desa keladi hammasi degan o'ziz o'ylang masjidda masalan har jamoaga kelganingizga yuz dinordan pul beriladi har namozga bola chaqalar odam soniga beriladi desa uyimizda hech kim qolmaydi yani, hamman yetalab chaqalog'imizgacha olib kelgan bo'lamiz bir kishiga masaan yuz dinordan bersa o'nta odam bor odam ming dinor olib ketadi har namozda unday bo'lsa hech kim qolmaydida masjiddan ana yani bu yerda o'sha alloh uchun bo'lsa hech kim hech narsa bermasa hech kim kelmaydi ammo agarda asli amal alloh uchun bo'lsada keyin unga riyo niyati orada kelib qolsa agarda bu bir xotira bo'lsa uni ketkizsa xotira xayolida nima deyapti ekan yani shu odamlar men haqimda deb xotira kelsa u hech qanday bilahila zarar qilmaydi bunday bo'lsa bundaykelsa ketdi bu urush bo'lyapti odam ichida doim urush bo'ladi agar shunday qilib ko'ring doim urushda yashaysiz siz e ichingizdan bir narsa bilan kurashasiz shayton kelib juda qattiq hujum qiladi siqilib ketasiz odam ayt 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 deyveradida o'sha narsani shu qilganingni ayt eslat deb turib bir <laughs> narsa ehson qilgan bo'lsangiz keyin faloncha narsalar nechi pul ekan hozir deb boshlaysiz keyin ha nimade bu qaysi kuni bittasiga berib yuborgandimda o'shani aytmoqchi edim